Bek, men orqada bolalar. Syomkaga ketyapmiz. Birinchi syomkamiz. Завтра. Barni reklamaga pul bermagan, lekin ko'rsatamiz. Yaxshi narsa. Jarayon mana. Bitta mana kadr olinyapti. Bitta Behruz ishlayapti mana. Behruz, meni telefonimga qarab oling. Shu bola Behruz. Soqol ishlab bo'lsa chaqiringlar. Baxtni havas qilma, shukur nafas qilma, so'roqqa bahs qilma, dushman qanunsiz ko'rinmas qafasda. Men kulaman, o'yinimda hasbini ko'p kutaman, baxtni havas. Syomkamiz necha kun davom etadi? 2 kun. Bugun birinchi kun. Hozir birinchi sahnasini olyapmiz. Ikkinchi sahnasi ham shu yerda olinadi. Keyin qatiydi. Hasanboyda, Hasanboyda olinadi. Avariya sahnasi. To'rtinchi sahna ham Hasanboyda olinadi. Keyin 5-chi, 6-sahnalar aeroportda olinadi va yo'lda olinadi. 7-sahna So'qoqqa yoki Chorvoqqa chiqiladi. So'qoq bo'lishi kerak menimcha. So'qoqqa chiqiladi. 8-sahna anaqada olinadi. Yurtim suvlari ishlab chiqariladigan zavodda olinadi. Ertaga bo'ladi hammasi. Batafsil yoritib boramiz. Ertaga juda ishimiz ko'p qiladigan. Saroyni qanday bilsinlar? Saroy dedi, saroy qasr. Ya tug'ilgandan omad kelganlar biladi. Ota boy, do'kon ko'p. Qanday ko'rsin? Ko'rsatib bo'lmaydimi? Yotib hayot qurishmas, hayotni aql bezib. U poyga, men o'ynagan poyga. Reperskiy. Reperskiy zoom. Kulgan payti bator deb berdim-ku, aytdim-ku, kulganni oldirmoqchi edim o'zi. Boshladik. Batareykani tashlayapti Behruz. Siz o'ylagan esmas. O'yin hali 1.8 dan keyin man ko'zimga qo'yib ko'ryapti. O, buni oldingiz. O, mana. Ma'mur aka. Bitta oyog'i bilan kerak. Ma'mur. Chekkasiga solamiz. Ma'mur aka. Plan qilayotgan bo'lsangiz bo'ldi. Ha, jigarim. Polni emasmi? Ha, shunaqa o'ylayapman xolos. Nima deysiz? Ayting, решение ayting. Vertikalmi shunda? Siz shuni xohlayotgan ekansiz, bo'ladi. Rejissor Toshloq ko'chada desa aytdimi? Bunday, bunday, bunday aytsinmi? Dasturxon xayollar. Yo'q, yo'q, yo'q. Tizzasidanmi? Tush. Tush. Tapchikasi chiqargan. Братан, bu tapchika faqat mana shu yerda kiyiladi. Oyog'im olib chiqqan narsam, bu ham olib chiqadi, buni разница si yo'q. Yo'q, mana bu narsa Es qoldi. toza tursin, bizadan keyin ham odamlar ishlatadi. Ozaklar akamsan. Aka oldini yopaymi yo'qmi? Nima прикол qilasiz? Реально shu narsaga fokusi bo'laman so'rayapman. Fokus haftada. Fonga svet ikkalasi ham Svetni o'girlamisiz? Qarang, qanaqadir bir xil tushmayotgandek tuyuladi. Bo'ladimi? Kiyim dazmolni olsak bo'ladimi shu bilan? Dubl kadr qilaverib qiynavardi. Takror takror. Yo'q, yaxshi qilsangiz bir martadagi bo'ladi so'ramaydi keyin. Bir marta yaxshi qila olsangiz. Qilolmasangiz 20 marta ham qilaverasiz. O'zingizga bog'liq qiladigan. Shu oxir kadr o'rtoqlar, shunday. Tutur rahimov. Tamam, yig'uramiz. Bo'ldi, yig'amiz, tugadi. Qanday olasiz? Tugadi. Boshlaymiz. Syomkamiz birinchisi tugadi. Yig'ishtiryapmiz. Ikkinchi lokatsiyaga boramiz endi, xudo xohlasa. Navro'zjon aka. Ikkinchi lokatsiya bo'yicha Ikkinchi lokatsiyaga keldik. Hasanboydamiz. Toshkentdan Toshkentning markazidan 15-20 kilometr uzoqlikda, Qurak tomonda. O'zingiz ham ko'rsatib qo'ying. Backstage'ni Jaloliddin Jaloliddin Rumiyning shogirdi. G'oyibona shogirdi. Chegarachilar haqida ham bir ovoringlar. Yangisi, yangisi ham. Ha, o'sha depressiya. Depressiyada yo'l to'riga chiqadi. Mayli, ijozangizga olib. Charchamanglar, charchamanglar aka. Adashib qolmadingizmi? 10 ta 10 marta adashtirdi. Ha, Ana mana chegida shu ikki sakson Bayni yugurib chiqdi avtomatda ko'tarib oldi. O chegara deydi. Hali siz charchamayapsiz. O chegara emas. Obyektiv. Katta sherik. Bu yerda. Hozir, hozir qotirib oldim. Yo'l yuzi deb, ana samoyka, pamoyka ko'zingga tushmadimi? Yo'q. Bitta karchi urib olardi-da, toza bo'lardi. Yo'q, yaqin atrofda yo'q. Yo'q, a? Qarang, mashinangiz usti unaqa ko'rinadigan darajada Ya olmaymiz. sizlarga ma'qul bo'lsa bo'ldi, Ya, menga bizga farqi chotki, yo'q. chotki, Man aka. pul sizlardan xijolat bo'l. Nomeringizni ko'rsatmaylikmi? Ya, farqi yo'q umuman. Bo'ldi. Odam urib ketadi-da просто bu mashina. Mayli. Tormoz bergandan keyingi kerak deb o'ylayman. Tormoz bergandan keyingi kadr momentda qo'yib, qarab chiqadi. Necha? Toyga kirib ketdi. Man sendirimdan o'tib. Mana aka siz mujassam odam. Siz ham kulib turasiz. Refleks qo'y. Voh. Qo'rqdik, qo'rqdik. Chop, qochamiz. Mani kuchimni o'ylab. Nari o'tdim. Faqat bitta odam qochish kerak. Qoching, bo'ldi. Tayyormi? Abror yana qaytadan. Yana qaytadan olamiz. Abror. Abror. Bosib ketishing kerak, tushunsan? Bosib qochib ketishing kerak. Men emas. Bosa beraymi? Bosib ketaymi? Bosib qochib ketishing kerak. Qochmoqsan-ku. Tayyormi? Motor. Boshladik. Orqaga, orqaga, orqaga. To'xtaymiz. Qochamiz. Gap yo'q, faqat kiyimni almashtirasiz, kiyim kiyasiz. Qani svet bering. O'zimiznikilar. Muzikani baland qilib qo'ying. Sanga mashina. Sal orqachasiga yurapsan, orqachasiga. Mashinangga uzoqroqdan qarab. Yurapsan, yurapsan. Mashina kelib qoldi, qarasan. Orqacha yuryapsan, orqacha yuryapsan. Tez-tez yuraver, tez-tez yuraver orqachasiga. Sal menga qarab kel. Mana. Onasini endi. Ko'rsatib aka. Aytganini Ay, lekin bor klassda. Давай jahl qil, gapir, ovoz chiqar, o'zing o'yna endi, men hech narsa komanda bermayman. Gapirib turing, baqirib baqirib gapirib turing, eshitmayapti. Bir safar tur, bir safar tur orqaga menga qarab yurib kerak. Yerni teping. Tepkinda ne qarasang mashina kelib qolgan. Chiqdimi, normalmi? Yo'q. Ochaymi sal? Shuni bitta oyog'ingni ko'tarib qumishib qoldim, bo'ldi. Tez bo'lishi kerak bu narsa. Sizlar mashinani markat qilish uchun ishlashinglar kerak emasmi? E, Bormi motor? Qani na? Bormi o'riq ota? Svet qani? Abdulaziz aka. Молодец. Afisha uz. Forever only one love. Nimada? Ha? Bitta raqam bilan shunga ketdimi? Tez tez yurib ket. Ha, ketdik, давай, qayt. Nima chiqdi? Yaxshi, lekin gelik marta to'xtayapti. Marta to'xtayapti. Bormi? Bormi o'rtoq? Ha? Mashinang buzilgan seni. Ha. Yaxshi, yaxshi. Ha. Ha, mana Ma'mur aka yugurib kelyapti, mana kuyovda. Sizlarga. Qarang. Salmi? O'sha qachon keldimi? Esimda, esimda. Hamma narsa chunki endi yana bitta to'xtatdi. Hammamiz xaridor, atrof to'la ayol. Bugun ming xil to'da qimor. Tugamas ertalabgacha jumboqli savollarim, faqat yomon xayollarim yorug' kunni ko'rolmadim. Qani erta kelsa uyqu shu zahot uxlab qolardim. Halovatni bersa kreditga shuni ham yolardim. Assalomu alaykum. O'zimiznikilar. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qalaysiz, yaxshi keldingizmi? Ikkinchi kun boshlandimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Yaxshimi? Assalomu alaykum. Intervyu olib yuribsizmi? Ha, Intervyu olyapsizmi? ha. Intervyu beraymi sizga? Bering. Yana bir sherigimiz bor edi. Kim edi? Kecha kaskadyorlik o'ynab bergan. Abdulaziz aka. Ular ishdalar. Damdalashdilar. Bugun ikkinchi kun, xudo xohlasa, mana shu lokatsiyani tanlaganmiz. Chunki mana bu yerda mana bu shahar ko'rinadi, ana shahar binolari ko'rinadi, baland binolar. Yetmasa Bu yerda trek olinadi. Kechagi sahnani, ana Boy Abror sahnasini boshi olinadi shu yerda. Boshlanishi. Geligimiz qachon keladi? Hozir 9:00 da kelish kerak edi. Kechikayaptilar akam. Soatimiz 9 dan 2 minut o'tdi. Birinchi ovqatingiz yetib keladimi yoki gelik? Gelik birinchi keladi. Ko'ramiz, lekin gelik kech qolyapti-da. 9:00 ga kelishgandik. Soat 9dan 7 minut o'tdi. Bratam, sal kech qolishim mumkin lekin. Hozircha anig'ini bilmayman. Kamerasini u yoqqa qaratib bering. Nima qilay? Kamerasini u yoqqa qaratib bering. 3 marta mana. Tirs tirs tirs. Shipi shipi shapa shapa lubi dubi daba daba kichipu chipu chipu chipum pum pum pum. Ye, monitorim xafa Yo'q, bo'lyapti. yo'q, yo'q. Xafa bo'lyapsanmi? Xafa bo'lma. Egilib ketyapti. Nima deyaptilar endi akam? Aytdim-ku aka kech qoladi deb. Dastavkani ko'ring. Uzasin mamma gel, men ishlayman kunina gel. Ko'paytirmayman uzunma gap. Chekib yenganman hamma dardim, yuragim berdim kimlara. Qaramadi bir martam bergan gullarimga. Life is good. Ma'murjon aka. Otlarni ham olib kelib oldik syomkaga. Mana gelik bo'lmasa ot bilan olamiz. Ya lekin yomon simvolik chiqdi-da borku. Gelik kech kelyapti, mana yoqda Kadr yomon turibdi lekin. Otlar kelib o'tiribdi-da. Kelishini qarang. Kamerani muzasiga tepib olmasin. U Ya oynasi yo'q bo'ldi ular. Sovqatdi. Qilma satrlarim senga atalmagan, menga baho berma, senga bunga ruxsat berilmagan. Yig'ishtir xom xayollarni ayamasan, qaritadi qilgin tasavvurda masamalda baxt kulib boqadi. Eshitmagin nokaslarni, ular faqat kesatadi. Yotib xayol surishmas, hayotni aql bezatadi. U poyga, men o'ynagan poyga, tashma har kun har soatda o'rgan. Yechimni beradi sinovni bergan. Baxtni havas bilan, chuqur nafas bilan, so'roq va bahs bilan tushma qanotsiz ko'rinmas qafasdaman. O'zimman yomon, o'zimman aybdorgan poyga. Kiyaman shapkani, soch buzilsa endi bu yoq kadrdan. Shapka yo'q-ku lekin mana. Behruz. Tushuntirdim sizga o'tgan safar qanaqa bo'lish kerakligini. Sochim xunuk bo'lib chiqsa ham dal ijod qilay, qandaydir meningga kasal bo'lib. Kadr shumi? Cho'ta bukchayib qolding, to'g'ri turda. Siqil endi ozgina. O'zi siqilib turibman-ku. Sal o'ngra. Voy billahi, juda sovuq qo'ydi. Hop, bismillah, boshlaymiz. Motor. Singanda. Format qilib kadrlar kechigimi? Men jangariman. Oktagonliga. To'xta, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Stop, stop, stop. Qo'lini olib ketib qolasan raqsga. Bo'ldi. Bitta endi Aka lekin olyapti aka. Aka boya gelik nima qildi? Yana bir marta. bo'ldi, bu lokatsiyada tugadi. Yana bir marta deydi. Bu sanani ayting-da. O'zi 10 fevral. nechiga chiqishini mo'ljallayapsizlar? O'shani aytmaylik shuni. Bundan keyin aytmaylik. Backstage kun sanasini. Yo'q, qissa bo'ladi. Просто bu yerda syomka kuni anu plandan tashqari cho'zilib qoldi, ya, tak qissa bo'ladi. Qaytanga Bratga 11:45 gacha, o'zi 12 gacha gaplashganmiz. 11da ket, 11:30da ketishim kerak dedi. 15 11:45 gacha degandim, 11:00 tugatib berdik mana. Bundan keyingi lokatsiya qayerda? Dron, ha? Dron Luk so'qoq. almashmaydi endi. O'zi kerak emas, luk almashtiraveradi. Yo'q, yo'q, просто dron olamiz, bunaqa kadr olmaymiz. Soat nechi bo'ldi hozir? Yo'lli kadrni olib olaylik, mana bunaqa palasali joy topib, Men kiyim almashtiraveraman. bagaj bilan orqachasiga yurg'izib turib. Kiyim almashtiraveraman. Shuncha narsani qayerga qo'yamiz? Kiyimingni olasang, boshqasiga almashtirib olaylik. Yuraveradi. Hamma o'chiraydi, batareya. Da, lekin bu tarafi ham bor. 12 dan keyingacha sklad turib yuborolmaymizmi? Yo'q. Obed qilib olishimiz kerak. Kamerani o'chiramiz. Nechiga qo'shiq nechiga chiqishini mo'ljallayapsizlar? 14 fevral xudo xohlasa. Chiqib bo'lgan bo'ladi o'zi. Bugun 10. 4 kun ichida ulgurasizlarmi? Ulgursak kerak. Ishonchingiz komilmi demoqchiman-da. Ulgursak kerak. Agar 14-da klip chiqqan bo'lsa, demak ulgurganmiz. O'rik guliga tashlab yuboraymi? Ha? O'rik guliga tashlab yuboraymi? Yegan joyimizni tozalab ketyapmiz deb. Bu mashinani urib olgandan keyin tushib qarashga-da u yozib. G'amurjon aka. Shahardan chiqib ketamizmi hozir toqqa? Hozir so'qoqqa ketamiz, xudo xohlasa. Soat necha bo'ldi? Soat 13:36. 13:36. 1 soatda yuramizmi? 2 soatmi? 2 soat yursak kerak ha. Yo 1 soat. Og'a 1 soatdan ko'proq yuramiz xolos shekilli. 1 soat 20 minutlarda borsak kerak. Yengil mashinadamiz. Pastda 3 sekund. Keyin birdan bosib chiqib ketasiz yana 120 mana shunaqa qilib. Shunaqa joyi bor. Undan keyin atrofingizdan aylanib, u yoq bu yoqdan oladi, bitta orqadan oladi, bitta oldidan oladi shunaqa. Mayli, sizlarga omad, gazini bosinglar, uddalaysizlar ha. Xudoga ishondim. Xudo xohlasa. Gazini bosinglar. Ishonaman. Bo'pti. Давай. Bo'pti aka. Go. Gaplarga ham aksent beriladi-da. Pul bilan hal qilib bo'lmaydi, to'g'ri, lekin ko'proq pul bilan hal qilib bo'ladi. Qo'yib berdi mashinaga. Siz aka, siz yo'q, sizda konkurent yo'q. O'zbekistonda. Bilollar. Qadrimga yetlaring. O'zimizkilar Ma'mur aka vashshi kadrni yoraveryapti. Kutini gapirib to'xtayapti. Bu joyga qirib tashlayman. Serios, shunday kadrni ko'rasiz. To'g'riroq ham gapirib, backstage'ga qo'shadigan qilib. O'zimizkilar Ma'murjon akam kadrlarni juda ajoyib tarzda qo'ymoqdalar. Biz jamoamiz bilan xursandmiz bu narsadan. Kadrlarni behruz olyapti lekin. Behruz tez olyapti. Hoji akam sochingizga qarayapti. Hoji akam mana polniy stilistikamga qarab turibdi. Nima gap, soqol, soch, turish, yurish. Klassik kliplarda bo'ladi-ku, qo'lini qo'yishadi kadrlari. Juda kichik emas, mana masalan, matdan olyapsiz, qo'lini harakatlantiradi, aytyapti. Ha, mana bu yurtim yozuv bilan ikkalasi birga. Mana bunday qilganlari tushsin deyapti. Ha, biro. Mana bunday qilaman, mana bunday qilaman, shunday. Qo'lingda deganda eshitildi menga. Yo'q, yo'q. Mana bular nima qilyapti? O'ylantir, o'ylantir. Olmayapsizmi ishqilib? O'tdilar aksiga olib. Bu Yosh nima? Nima qilsan? Yo'q, manimcha sizlarchi, Yo'q, yo'q, biz to'g'ri yo'ldamiz. To'g'ri yo'ldamiz. Kutamanmi baxtni havas bilan, chuqur nafas bilan, so'roq va bahs bilan, dushman qanotsiz ko'rinmas qafasdaman. O'zimdan yomon o'zimman ebdogan poyga, pichoqsiz so'ygan so'tatib solamiz. Abrobey 110 ovozini tutun bilan uchirgani. Pichoqsiz so'ygan so'tatib solamiz. Abrobey 110 ovozini tutun bilan uchirgani. Sizning o'ziga chiqyaptimi yo'qmi deb qarayapman, qarang. Yaxshi, давай yurganini tez-tez olib. O'zimiznikilardik. O, shu turish yoqdi. Uff, telefonni qo'y. Ya bu boshqacha edi aytgancha. Mashinada SMS kelgani, oylik tushgani, ha? Xursand bo'lib ketish kerak. Voy. Давай, siqilib turibmiz. Qaytadan. Ha, ozgina siqilyapmiz. Boshni ko'taramiz. Qaradik atrofga. Nima bo'lyapti hayotda o'zi, biladi. Nimalar bo'lyapti o'zi degandek siqilib ozgina o'ylanchi. Deb qo'yibdi. Deb turibsan. Uf. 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 Qaytadan. O'ylanib turganing zo'r chiqdi, izidan. Deb turadi. Tortishimga. Ha. Uf tortamiz. Ding ding telefonga SMS keldi. Voy, o'yla tushibdi. Kulamiz, kulamiz. Qo'yamizda darrov скорость ko'rib ketamiz, bo'ldi. Xursand, yo'lga qara, yo'lga. Ya, ey! Rahmat. Bormi? Ha. Manda bitta savol. Hoji akam bu kadrda nimani rolini o'ynadilar? Oldilar. Telefonni qo'yamiz, скорость ko'ramiz, yo'lga qaraymiz. Voy, kulamiz o'zimiz. Ey, kulamiz, давай. Kulik. O'zimizni kulardik. Bu kul harakat qilib ber ozgina. Настроение bitta ko'tarib bering, bo'ldi. Ket, скорость urib, настроение. Ya, nima qotib turibsan, ha? Запись ketyapti. Bitta настроение bilan скорость urib, ketdi. Ha. Vo, vo. Meni ochib yo'q qoldi. Aka, siz deysiz 10 turibdi. Ha? Siz deysiz 10 5000 mi? Ayoqda monitorlarimiz bor, eski cho'qyot bo'ladi. Qatta? Kadrga tushib qolishini aytyapti. Telefonni ol, qo'lingga. Bilding. Yaxshi telefon qo'ydingda, скорость ko'rding, ketdi. Tugadimi bu? Bitta yaxshi bor. Boshqa kadr yo'qmi? Mashina Egalariga berib kel. Yurganini hali olmadik-ku. qaysi yurgan? Yurganini. Mashina yurishinimi? Yo'q, mashinaga qarab yurib kelgandi. Sekin. Bo'ldi. Ketdi, keyingi Tugadi. Tugadi. Aka, rahmat. Pizzalar biz bilan qoladi. Jaloldi. Labay. Aka, mashinasiga chiqib oling. Aha, keyinchi. Zavodga borib tashlaydi. Aha. Hozir zavodga boramiz. Zavoddagi syomkani ham boshlab oldik. Bek, nima? Kolonkani qaqib qo'ydim ekan, nima? Hammasini olib kiraveraylik, kerak bo'lib qolsa tashqari chiqib yurmaymiz-da. Hali yo'q, syomka deyman. Nima masala bo'ldi? Bitta test. Qo'yib yuborma faqat, qo'yib yuborma. Yaxshi. Ko'krakka ko'taramiz. Ketdi. Ha? Bormi? Kameraga, kameraga. Mana. Qaraysan. SMS kelgan. Insonni ketasan. Shu. Spion ketaman. Faqat bizga Hoji Akbar akani telefoni kerak. Hoji Akbar aka, ha? Kim? Hoji Akbar. Ancha mashina bor. Svetlarni ko'rgansizlar? Qanaqa svetlar? Ana, qilsin. Tepaga qaraymiz. Yaxshi. Boshlarlikdan keyin boshlaysan. Motordan keyin emas, boshlarlikdan keyin. Kamerani o'ziga umuman qimirlamasdan ishlasan. Isbot bor so'ralgan joyga, orqasi bor beg'ubor qog'ozga xumor, iblis qurgan bozor. Uyqu shu zahot uxlab qolardim, halovatni bersa kreditga shuni ham olardim. Yolg'izlik tuyuladi juda uzoq, abadiy emas hammasi o'tib ketadi. Hayot barchaga qo'yadi tuzoq, aylanib o'tmasa yutib ketadi. O'zimman. Tugadi, ha. Tugadi. Bu nechinchi lokatsiyamiz? Eng oxirgisi bilaman. Короче, 4-chi lokatsiyamizda bu syomkani yakunladik. Bugungi kunga. Mana bu yerda hali ham ishlab yotdi. Bu oxirgi kadrlarni oldik shu yerda. Hadi bachalar. Syomka tugadi. Behruzga katta rahmat, sizga rahmat. Hammaga salom. Pressiya klip olindi. Tez kunda. Kechirayotgan hayotingiz men aytayotgan tekstlarga mos tushsa, tushkunlikda tushing, oqibati yaxshi emas. Agar tushkunlikda bo'lsangiz, tushkunlikdan chiqing. Rahmat. Bunday sizni вопрос ishkuvi, shapkangiz, qo'shiq, shapka kiyish yoqadi. Shunday chiroyli. Shapka yechmaydi. Rostdan tentak chiqsa ham, dushi hurmat qilaman, biroq. Behruz oldiga keldim, montajga keldik hammamiz. Qanaqa miya bo'lishi kerak odam mana yoqda futbol ko'rib, mana yoqda montaj qilib, mana yoqda meni eshitib o'tirish uchun. Behruz. Mani ko'rsatmas. Onasini yemsin. Kes bor. Ketdi o'zi. Уже 4-soatcha bo'ldi. Yurtimda o'cha mana ichinglar. Bu saroyda sinalmagan, muhokama qilma satrlarim senga atalmagan, menga baho berma, senga bunga ruxsat berilmagan. Xayollarni ayamasa qaritadi. Behruz chetda. Behruz chetda. Nokaslarni ular faqat kesatadi, yotib xayol surishmas, hayotni aql bezatadi. Bu poyga Hamma joyga yo'lda ketib qarab ketdim, hozir telefon o'ziga ko'rib televizorda yana ko'raman. Rahmat aka, rahmat. Komanda bo'lib ishladik-da, kattaroq bo'lib ketdik komanda. Bo'ynimda qarz bilan ko'p kutamanmi, baxtni havas bilan, chuqur nafas bilan, so'roq va bahs bilan, dushman qanotsiz ko'rinmas qafasda. Faqat men kulamanmi, bo'ynimda qarz bilan ko'p kutamanmi, baxtni havas bilan, chuqur nafas bilan, so'roq va bahs bilan, dushman qanotsiz ko'rinmas qafasdami. O'zimman yomon, o'zimman aybdorgan poyga, pichoqsiz so'ygan, sotadi biz olamiz. Abrobey, vijdonimni ovozini tutun bilan o'chirgani.